Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Chilonzor ikkinchi kvartaldan bitta juda ajoyib ikki xona, uch xona qilingan uyimiz sotuvga chiqdi. Uyimizni holatini hozir sizlar bilan tanishtirib o'taman. Bu yoqda kirib kelish asosiy eshik qismi, bu yoqda санузел imiz joylashgan, hojatxona, спальня, bu yoqda zal, oshxona и bitta детский xonamiz joylashgan. Uyimiz Chilonzor ikkinchi kvartal. Торговый центр ga 3 daqiqalik yo'l va Bunyodkor stadioniga ham juda yaqin masofada, 3-4 daqiqalik yo'lda joylashgan, yo'lni yuzidagi ikki xona, uch xona qilingan tayyor uyimiz. Uyimizni bu zal qismi, ko'rib turganlar, konditsioner, lyustra, stol stullari bor. Bu yoqda esa bizani bolajonlarimiz uchun детский xonamiz, bitta детский кровати bor, bu yoqda jalyuzilar qilingan va bitta shkaflari ham bor. Bu yoqda esa oshxona qismi qilingan, balkon qismi hisoblanadi bu. Mebeli, вытяжка lari bor. Bu yoq bizni санузел qismimiz, vanna. Ko'rishinglar mumkin, bu yerlar ham juda chiroyli kafellardan qilingan, hamma sharoitlari bor bu yerda ham. Bu yoq qismi esa hojatxona. Bu yoqda esa kattalar yotoqxonasi. Kirishinglar bilan bitta shkafi bor katta. Ko'rishinglar mumkin, juda yaxshi holatda. Bu yoqda ayollarimiz uchun bitta shkaf bor, oynali. Bu yoqda спальня, konditsioner и bu yerda ham lyustralar qilingan va bu yoqda jalyuzilar bor. Uyimiz umumiy kvadrati 48 kvadratdan iborat, ikki xona, uch xona qilingan, juda ajoyib lokatsiyada, shahar markaziga juda yaqin. Bunyodkor stadioniga 3 daqiqalik yo'l, bu yoqdan esa торговый центр ga juda yaqin, 2-3 daqiqada yetasiz. U yerga ham metro, avtobus, metro Mirzo Ulug'bek, avtobuslar xuddi yo'lni yuziga chiqqaningizda shunday bekatlari bor. Uyimizni narxini esa 59 900 dollarga baholadik. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol telefon qilib aloqaga chiqishinglar mumkin. 77 kodi bilan 043 56 40. Uyda ko'rib turgan hamma narsalar qoladi. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.